Madamin polvon Qizil Karvondan. Bu qayerdan ekan polvon? Qayerdan ekan Madamin? Shu odam oldiga bor. Bo'lmadi. Aka tovush bilan safar ketyapti. Ha, bitta par tez bo'l par. Ey Yilboy! Bu Sarvarda qilmaymidi bachcha? Ha. Bizdan-da bu. Sizlardami? Ha. Bolam etishim yaxshi. Ya bular salima bo'ldi, salima. Qarashlar solib yo'q. Tayyorlab, tayyorlab shoshil. Buni ham yaxshi. Mana shu visosa bor-ku. Olmishga o'tirsa bo'ladi, mana shu chувствоsi bor-da. Dilshod aka. Qarash polvon. Mana kurash Davay, davay, tashkilotchisi davay, mana. davay, davay. Safar bor. Inshaalloh. Hozircha gap eshitdi u qilguncha. Ha, buni qil. Olish 30 30 ming. Halol. Ey, Hamdam borgin shu yoqqa aylanib turgin. Hamdam. Ya bolalar olishtirib tursin yoqqa chiqarib. Ey Yilboy! Bo'ladi. Ey Yilboy! Olishasan. Qo'yib yubor. Yilboy! Orqaga ham. Kurashdingmi? So'ng o'g'lim, yaxshi ikkov. Ichidan or ich. Qara ikkov. Nima qilyapsan bu yerda? Olishma dedi. Hech tam chiqmaydi. Olishma shu yerda. Olib kel, olib kel. Bor. Halol, halol. Kiyinchi bo'ladi. Ey, Yilboy qololmas edi. ey, bor samanda ol. Halol. Qololmas. Yaxshi. E, seniki ham halol, yaxshi. Dilshod aka, 20 ming solim, bunisiga ham 20 ming solim. Kel, jo'nat, Chorus. Jon chiqyapti, choyga. Ketdi endi. Ketdi. O'sina chiqib turinglar, chetga. Mana bu O'lgan yerga. chiqqan ham xitri bachcha ekan, xittak bachcha ekan. Dilshod aka, Ha, bo'yka. 10 ming so'm. Vahid. Izzat yetibdimi solimda? Skor nechtalik skor? Qara. Bo'lmadi, bo'lmadi, polvon olishasan. Bo'lmadi, ko'rib turibman. Olish. Halol. Madamin yiqildi. Yiqildimi? O'tirdi, o'tirdi. Ha, ha. Tushib qo'ydi. Bir ham tushdi, burab ketdi. To'xtama, to'xtama, to'xtasa bo'ladi. Olqani ham boshda. Hey, Halolda bu narsa. Nerli? Nerli? Hasan. Hasan polvon. Shu o'tirib turib o'zini chaqir. Chorus, mana bolalar o'tirib tursin, mana ikkita mana. Qaysi yutdi? Hasan, Hasan, Hasan. Nima bo'ldi? Salomni berib.